Biz hammamiz Ozarbayjon armiyasi Turkiya modeli ko'magida 2-Qorabog' urushida namoyish etgan muvaffaqiyatni eslaymiz. Shunday emasmi? Ularning jang maydonidagi mustaqil kurashi shubhasiz, biroq vaziyatni o'zgartirib yuborgan Turkiya yordami ham nihoyatda muhim ahamiyat kasb etdi. Bu tajriba bugun boshqa Turkiya davlatlari uchun ham kuchli ilhom manbaiga aylanmoqda. Endi esa ushbu muvaffaqiyatli model Turkistonning markazida joylashgan va mintaqaning eng ko'p aholiga ega davlati bo'lgan O'zbekistonga ko'chirilmoqda. 2026-yilda o'tkazilgan EFS harbiy mashg'ulotlaridan so'ng Turkiya O'zbekistonga maxsus harbiy maslahatchilar guruhini yubordi. Ammo nega Toshkent o'z armiyasini tubdan yangilashga qaror qildi va bu o'zgartirishlarda Turkiya qanday rol o'ynamoqda? Ozarbayjondagi muvaffaqiyatdan tashqari Suriyadagi qat'iy siyosat, Liviyadagi vaziyatni tubdan o'zgartirish, Somaliya armiyasini tayyorlash hamda chegaradan tashqaridagi operatsiyalar orqali PKK mavjudligini yo'q qilish Turkiya qurolli kuchlarining jang maydonidagi salohiyatini namoyon etdi. Uchuvchisiz apparatlar va maxsus kuchlarning uyg'unligi asosida shakllangan ilg'or mudofaa konsepsiyasi Turkiyani kuchlar muvozanatini o'zgartira oladigan global harbiy o'yinchiga aylantirdi. Ushbu videoda O'zbekiston Sovet davridan qolgan harbiy merosdan voz kechib, Turkiya qurolli kuchlari modeli asosida qanday qilib yangi qudratga ega bo'layotgani hamda ikki davlat o'rtasidagi chuqur aloqalarning tarixiy ildizlari haqida so'z yuritamiz. So'nggi 30 yil davomida ikki davlatning mudofaa sohasidagi munosabatlari inqirozlardan strategik sheriklik darajasigacha bo'lgan murakkab yo'lni bosib o'tdi. 1991-yilda O'zbekiston mustaqilligini birinchi bo'lib tan olgan davlat Turkiya bo'ldi va shundan so'ng harbiy ta'lim bo'yicha ilk kelishuvlar imzolandi. Biroq 1999-yildagi Toshkent portlashlaridan keyin o'sha paytdagi Karimov ma'muriyati Turkiyani o'zbek muxolifatchilariga boshpana berishda aybladi. Natijada munosabatlarda sovuqlashuv yuz berdi va O'zbekiston yana Rossiya tomon yaqinlashdi. Vaziyat 2016-yilda Shavkat Mirziyoyev prezident lavozimini egallagach o'zgara boshladi. Mamlakatni dunyoga ochgan Mirziyoyev armiya va maxsus xizmatlarda keng ko'lamli kadrlar islohotlarini boshladi. Sovet davridan qolgan korrupsiya va inson huquqlari bilan bog'liq muammolarga aloqador ko'plab amaldorlar lavozimdan chetlashtirildi. Buning eng ramziy misollaridan biri sobiq KGB xodimi Rustam Inoyatovning iste'foga chiqarilishi bo'ldi. Aynan shu o'zgarishlar Turkiya bilan xavfsizlik masalalarida mutlaqo yangi muloqot uchun eshiklarni ochdi. O'zbekiston mintaqadagi barcha 5 qo'shni davlat bilan chegaraga ega yagona mamlakat hisoblanadi. Aholisi qariyb 38 million kishiga yetgan O'zbekiston Markaziy Osiyoning eng katta demografik salohiyatiga ega davlatdir. Shuningdek, Xitoydan Yevropagacha cho'zilgan O'rta koridor loyihasining eng muhim janubiy transport bo'g'inlaridan biri hisoblanadi. Bunday strategik hududda joylashgan davlat uchun yirik geosiyosiy kuchlarning ta'siridan chetda qolish deyarli imkonsiz. Xitoyning mintaqadagi iqtisodiy ta'siri kuchayib borar ekan, Toshkent muvozanatni saqlash maqsadida vaqti bilan Turkiya hamda G'arb tomon yuzlanmoqda. Aynan shu geosiyosiy sharoitlar fonida O'zbekiston uzoq yillar davomida o'zi bilan birga olib yurgan og'ir va samarasiz Sovet harbiy merosidan butunlay voz kechishni istamoqda. Uning o'rniga mamlakat yanada moslashuvchan, texnologik va zamonaviy harbiy tizimni shakllantirishni maqsad qilgan. Ammo O'zbekistonga bunday o'zgarishlar nega shunchalik zarur bo'lib qoldi? Birinchi sabab albatta Rossiyaga qaramlik masalasidir. O'zbekiston armiyasidagi qurol-yarog'larning katta qismi hanuzgacha Sovet davridan qolgan platformalarga tayanadi. Tanklar parkining asosini turli modifikatsiyalardagi T-72 tanklari tashkil etadi. Shuningdek, mahalliy ishlab chiqarilgan ayrim zirhli texnikalar ham mavjud. Harbiy havo kuchlari tarkibida qisman modernizatsiya qilingan Su-27 qiruvchi samolyotlari hamda eski avlod vertolyotlari xizmat qilmoqda. Ukrainadagi urush Rossiyaning nafaqat harbiy imkoniyatlari, balki qurol-yarog' yetkazib berishdagi ishonchliligi ham sezilarli darajada pasayganini yaqqol ko'rsatdi. Shu sababli O'zbekiston imkon qadar tezroq o'z mudofaa tizimini diversifikatsiya qilishni, ya'ni Turkiya, Xitoy va G'arb davlatlari bilan hamkorlikni kuchaytirishni istamoqda. Ikkinchi sabab esa mintaqaviy xavf-xatarlardir. Afg'oniston bilan chegaraning yaqinligi, chegara hududlaridagi taranglik va Turkiyadan Turkistongacha cho'zilgan strategik o'rta koridor xavfsizligini ta'minlash zarurati Toshkent oldiga jiddiy vazifalarni qo'ymoqda. Bugungi jang maydoni avtonom tizimlar, radioelektron kurash vositalari, kiberhujumlar va sun'iy intellekt yordamidagi boshqaruv tizimlari hukmronlik qiladigan muhitga aylangan. Ammo O'zbekiston armiyasining amaldagi doktrinasi uzoq vaqt davomida asosan Sovet davridan meros bo'lib qolgan strategiyalarga tayangan edi.
Bu holat hayot sifatiga ta'sir qilyaptimi? Oilaviy hayotda zaiflik, stress va ishonchsizlik olib kelyaptimi? Vulkan erkak kuchi va ishonchining yangilangan manbai. Prostata bezi adenomasi surunkali prostatitdan qutulishga yordam beruvchi ishonchli formula. Atigi 5-7 kun ichida natijasini sezasiz. O'zingizni yengil va ishonchli his eting. Vulkan siz izlagan tabiiy yechim. So'nggi yillardagi zamonaviy mojarolar shuni aniq ko'rsatdiki, bunday an'anaviy quruqlik qo'shinlari yuqori texnologiyali tizimlar qarshisida bir zumda ko'r va kar holatga tushib qolishi mumkin. Yangi davr talablariga moslashish uchun O'zbekiston armiyasi zudlik bilan zamonaviy transformatsiyaga muhtoj. Bu esa uchuvchisiz uchish apparatlari, kiber xavfsizlik va kiber himoya bo'linmalarini harbiy tizimga samarali integratsiya qilishni talab etadi. Faqat yangi qurol sotib olishning o'zi yetarli emas. Bundan ham muhimi, harbiy xizmatchilarning zamonaviy texnologiyalardan foydalanish salohiyatini oshiradigan institutsional islohotlarni amalga oshirishdir. Aynan mana shu nuqtada Turkiya qurolli kuchlari muhim rol o'ynay boshlaydi. Turkiya Milliy mudofaa vaziri Yashar Gulyer tilga olgan Ozarbayjon modeli bugungi kunda O'zbekistondagi harbiy modernizatsiya jarayonining asosini tashkil etmoqda. Biroq Ozarbayjon va O'zbekistonning geografik joylashuvi hamda duch kelayotgan xavf-xatarlari bir-biridan sezilarli darajada farq qiladi. Shu sababli amaliyotda qo'llanadigan harbiy taktika ham tabiiy ravishda turlicha bo'ladi. Eslasangiz, Shusha deklaratsiyasi bilan Turkiya va Ozarbayjon armiyalari o'rtasidagi hamkorlik rasmiy ittifoqchilik darajasiga ko'tarilgan edi. Ammo O'zbekiston yo'nalishida vaziyat butunlay boshqa o'q bo'ylab rivojlanmoqda. Asosiy harbiy doktrinalarga nazar tashlasak, Ozarbayjonda hujumkor harakatlar, hududlarni ozod qilish va yuqori intensivlikdagi an'anaviy urush ustuvor ahamiyat kasb etadi. O'zbekiston esa mudofaa, chegara xavfsizligi, terrorizmga qarshi kurash va asimetrik urushga ko'proq e'tibor qaratmoqda. Bu masalaning Anqara uchun qanchalik muhim ekanini tushunish uchun 2026-yil may oyidagi voqealarga nazar tashlash kifoya. Turkiya qurolli qo'shinlari qo'mondoni armiya generali Metin Tokel shaxsan Toshkentga tashrif buyurib, general-mayor O'zren bilan uchrashdi va o'quv dasturlaridan tortib mudofaa sanoatigacha bo'lgan keng ko'lamli hamkorlikni joyida baholadi. Gap faqat taktik tayyorgarlik yoki qurol-yarog' savdosi haqida ketmayapti. Aslida harbiy doktrinalarning amaliy integratsiyasi yuz bermoqda. Asosiy maqsad O'zbekiston armiyasini NATO standartlariga mos tuzilishiga yaqinlashtirish. Armiya asta-sekin kichik bo'linma qo'mondonlari va serjantlarga ko'proq vakolat bermoqda. Artilleriyaga asoslangan qattiq sovet modelidan uzoqlashib, brigadalar va tezkor harakat kuchlariga tayanuvchi moslashuvchan tizimga o'tmoqda. Bu o'zgarishlar ofitserlar tayyorlash tizimi, qo'mondonlik tuzilmasi, dronlardan foydalanish, raqamli aloqa va razvedka tizimlari hamda tezkor javob beruvchi bo'linmalar tashkil etilishiga ta'sir ko'rsatmoqda. Ozarbayjoncha an'anaviy o'zbekcha asimetrik ikki xil turk modeli qanday ishlaydi? Eski yondashuv o'rnida zamonaviy standartlarga mos asimetrik tahdidlarga qarshi kurasha oladigan va tarmoq markazlashgan urush konsepsiyasi asosida harakat qiluvchi yangi harbiy tizim shakllantirilmoqda. Bu chuqur aloqalarning eng yaqqol ifodasini Mirziyoyevning Anqaraga tashrifi chog'ida aytgan so'zlarida ko'rish mumkin. U ochiqchasiga Turkiya yangi global geosiyosiy kuch markaziga aylanayotganini ta'kidladi. Albatta, hamkorlikning texnik jihati ham mavjud. O'zbekiston qurolli kuchlari safida Turkiyaning Nural Makina kompaniyasi ishlab chiqargan Ejder Yalchin zirhli avtomobillari alohida e'tiborni tortmoqda. Zamonaviy urush konsepsiyasining ajralmas qismiga aylangan uchuvchisiz uchish apparatlari esa bu hamkorlikning markazida turibdi. Baykar TB2 dronlari allaqachon O'zbekiston harbiy inventariga kiritilgan. Chegara qo'shinlarining maxsus bo'linmalari ushbu tizilmalardan faol foydalanayotgani va harbiy mashg'ulotlarda qatnashayotgani kuzatilgan. Bundan tashqari, TB2 tizimlari uchun maxsus bo'linma ham tashkil etilgan. Chegara qo'shinlari tarkibida Bayraktar tizimlari bilan to'liq jihozlangan yangi bo'linma faoliyat yuritmoqda. 2025-yil yanvar oyidagi xabarlarga ko'ra, Tusash kompaniyasi ishlab chiqargan Anka dronlarini eksport qilish bo'yicha shartnoma ham imzolangan. Yetkazib berish jarayoni hali yakunlanmagan bo'lsa-da, yaqin istiqbolda bu borada ijobiy natijalar kutilmoqda. Havo hujumidan mudofaa tizimlari ham bosqichma-bosqich yangilanmoqda. Armiya inventariga yangi avlod zenit raketa majmualari va zamonaviy dron tizimlari qabul qilinmoqda. Bu borada Xitoyning HK-9, HK-12 va HK-7 havo mudofaa tizimlari alohida e'tibor qozonmoqda.
qilmoqda. Parvoz va jangovar tayyorgarlik mashg'ulotlari avvalgiga qaraganda ancha qat'iylashgan. Natijada armiyaning kutilmagan tahdidlarga javob qaytarish tezligi bugungi davr talablariga mos darajaga olib chiqilmoqda. Shuningdek, davlat chegaralarini himoya qilish uchun mutlaqo yangi xavfsizlik konsepsiyasi ishlab chiqilmoqda. Turkiya O'zbekiston uchun havo hujumidan mudofaa sohasida eng kuchli muqobil hamkorlardan biriga aylanishi mumkin. Masalan, bugungi kunda muhokama qilinayotgan variantlardan biri Turkiyaning Hisar havo mudofaa tizimlari oilasidir. Qisqa masofali Hisar A va masofali Hisar O tizimlari armiyaga zarur bo'lgan harakatchanlik va moslashuvchanlikni ta'minlaydi. Uzoq tizimlar, dronlar, vertolyotlar va qanotli raketalar kabi past hamda o'rta balandlikdagi tahdidlarga qarshi kurashish uchun mo'ljallangan. Jang maydonida dronlar to'dasiga qarshi yuqori samaradorlik ko'rsatadigan va xarajat jihatidan ham afzallik beruvchi Korkut zenit tizimlari O'zbekistonning yangi mudofaa konsepsiyasiga to'liq mos keladi. Agar bu tizimlarga Sungur ko'chma zenit raketalari va qo'shinlar xavfsizligini ta'minlash uchun Aselsan kompaniyasining ilg'or radarlari qo'shsangiz, juda mustahkam mudofaa qalqoni hosil bo'ladi. Kelajakda poytaxt va strategik obyektlarni himoya qilish maqsadida uzoq masofali Siper tizimining ham kun tartibiga chiqishi hech kimni hayratga solmaydi. Boshqa tomondan armiyaning urush sharoitida omon qolish qobiliyati tibbiy logistika bilan ham chambarchas bog'liq. Bu borada O'zbekiston va Turkiya yelkama-yelka harakat qilmoqda. Bugungi kunda ikki davlat o'rtasidagi aloqalar tarixdagi eng chuqur bosqichlardan biriga yetdi. Har tomonlama strategik sheriklik doirasida 4+4 mexanizmi alohida ahamiyat kasb etmoqda. Bu formatda ikki davlatning tashqi ishlar vazirlari, mudofaa vazirlari, razvedka rahbarlari va bosh shtab boshliqlari bir stol atrofida yig'ilib, muhim masalalarni birgalikda muhokama qilmoqda. Agar ilgari madaniyat, ta'lim va iqtisodiyot asosiy yo'nalishlar hisoblangan bo'lsa, bugungi kunda xavfsizlik sohasi markaziy o'ringa chiqmoqda. Bugungi kunda O'zbekiston armiyasi faqat yangi qurollar xarid qilish bilan chegaralanib qolmayapti. Asosiy maqsad butun boshli harbiy boshqaruv tizimini 21-asr talablariga moslashtirishdir. Mutaxassislar fikricha, yaqin yillarda armiyada bir nechta muhim yo'nalishlar ustuvor ahamiyat kasb etadi. Birinchidan, sun'iy intellekt va raqamli boshqaruv tizimlari joriy etilishi mumkin. Kelajak urushlarida g'alaba son jihatidan katta armiyaga emas, balki ma'lumotni tez qayta ishlay oladigan va qarorlarni tez qabul qiladigan qo'shinlarga nasib etadi. Ikkinchidan, O'zbekiston o'zining dron sanoatini rivojlantirishga harakat qilishi mumkin. Faqat xorijdan xarid qilish emas, balki razvedka, zarba beruvchi va kamikaze dronlarni mahalliy ishlab chiqarish ham kun tartibiga chiqishi ehtimoldan xoli emas. 2026-yilgi Global Firepower reytingiga ko'ra, O'zbekiston armiyasi dunyoning 145 davlati orasida 53-o'rinni egalladi va Markaziy Osiyodagi eng kuchli armiya sifatida qayd etildi. Ko'plab harbiy tahlilchilar fikricha, agar hozirgi modernizatsiya sur'ati saqlanib qolsa, O'zbekiston yaqin 5-10 yil ichida dunyoning eng kuchli 40-45 armiyasi qatoriga kirish imkoniyatiga ega. Kelajakdagi asosiy maqsad, yaqin yillarda O'zbekiston armiyasining asosiy vazifasi sovetcha ommaviy armiya modelidan texnologik, mobil va professional armiyaga aylanish bo'ladi. Kelajakdagi o'zbek askari faqat avtomat ko'targan piyoda emas, balki dron operatori, sun'iy intellekt tizimlari bilan ishlovchi mutaxassis, kiber xavfsizlik operatori va yuqori texnologik qurollarni boshqaruvchi harbiy xizmatchi bo'lishi mumkin. Aynan shu sababli bugungi islohotlar oddiy qurol xaridi emas, balki O'zbekiston armiyasining yangi avlodini yaratish jarayoni sifatida baholanmoqda.